Assalomu alaykum, mani миллионерка Lidiya xonim, Lidichalarim, kunlaringiz xayrli va barakatli bo'lsin degan holatda biza yangi aksiyamizga startni berdik. Bu aksiyamiz 30 dan 80 foizgacha degan скидка ga amal qiladi. Bular ana ularga keling. Shuda yine 220 lik tilkila originali. Bulardan yana ham keldi. Bir to'da bo'lib 200 mingdan beraman. Bular ham 200 dan beraman. Enang nima deydi, klassik shimlarimiz hammasi размер, rang bo'lib keldi. Hammasi новинка ina. Hammasini ko'rishlaringiz mumkin. Спортивный variant deysizlarmi, drap deysizlarmi, hazzatga sizlar yonidan. Hammasini atiga 100 ming so'mdan beraman. 350-400 ming so'mlik shimlar atiga 250 ming so'mdan beraman. 450 ming, 350 ming sotilgan двойка larimiz atiga 250 ming so'mdan beraman. Ranglari bilan turibdi. Kelishlaringiz mumkin. Yana 100 ming so'mdan двойка lar. 100 ming so'mdan jinsilar. Barchangizni maksimum aksiyamizga qatnashishlaringizni so'raymiz. Bu aksiyamiz 14, 15, 16, 17, 4 kun qo'yib beraman sizlar uchun. Har safar norozi bo'lar edingizlar mendan. Ina sizlar uchun 150 ming, 100 mingdan deydi-ku. Bizani manzilga keladigan bo'lsak, parkning yanında Jasmin, Jasminning yon boshxonasida Malika pardalar deb yozilgan binoda Миллионерка Lady magazini. Mana lopimda esa IT Park hamda esa Toshkent buva. Ish vaqtimizga kelsak 9 dan 11 gacha ishlaymiz. Barchangizni kutib qolaman, kelaverasizlar.